Bugun milliy look qilib ko'ramiz, chunki bugun milliy patiga boraman. Milliy pati bo'lgani uchun hamma milliy kiyimda kelishi shart deyishdi. Makiyajimni ham, sochimni ham shunaqa chiroyli qilib o'zim uyda qilib oldim. Ko'ylagimni yo'q, вообще gapirmasa ham bo'ladi, o'lib qolgan ustimda. Qachonlardir mana shu зрени olgandim. O'sha qachonlardir bekorga olmagan ekanman. Obrazga zo'r tushdi зрени. Boy xotinlarga o'xshab tillalarimni taqib olay dedim. Именно mana shu toshli uzum menga juda ham qadrli. Buni rangi ham o'zgaradi. Quyoshda boshqacha, suvda boshqacha rang bo'ladi. Iliq havoda boshqacha bo'ladi. Zo'r. Yo'q, qizlar, menga tushuntiringlar, nimaga qo'limizda shundoq sochimizni yig'ib ko'rsak zo'r turadi-da, lekin keyin заколка bilan yig'sak unaqa turmaydi. Boshimga ham ikki xil aksessuar tanlab ko'rdim. Menga ikkinchisi ko'proq yoqdi. Rangi kumush rang bo'lgani uchun uzuklarimni ham o'zgartirdim. Bugun mendan shunaqa shirin hid keladi. Eng неудобный каблук imni tanladim. Unga moslab mana shunaqa qora сумочка va qarabsizlarki, man tayyor. Boshingizga yarashmagan, u tez yarashmagan, bu tez yarashmabdi demanglar, baloni yebsizlar, hammasi чётко turibdi. Shunaqa qilib milliy patiga ham kelib oldim. O'zi ham kelsam hamma kelib bo'libdi. Har doimgidek hammadan kechikkanman. Kamol opamlarni ko'rib qoldim. Mana anu "Тоже мне" degan videoyim bor, tushib bering dedilar. Tushib beraveraman, "Тоже мне" dedimda tushib berdim. O'zi ham qornim itdek och keluvdi. Tez qornimni to'ydirib olib, tez likillashga tushdim. Endi mani bilasizlar qanaqaligim. Likillab hammaga ko'z-ko'z qilib o'zimni ko'rsatishim kerak. Hamma o'zi ham ko'ylagimni kelib so'radi. Hech kimga aytmadim. Menga reklamaga pul to'lashmagan. Bu ko'ylakni nima qilasizlar? Har kuni milliy pati bo'lmaydi-yu, milliy kiyinaveradigan. Magazinimga borsanglar, yangi kolleksiyada такой ko'ylaklar kelgan. Mama qizni ko'rib, вообще hatto bu kelinchak kelib qoldi deb o'yladim. Xullas, ko'p o'tira olmadim, uyga borishim kerak edi. Chek video rasmlarimni oldimda hamma bilan xayrlashib uyga surib yubordim.